Qara. Ey! Siyib chiqasan kechqurun, bor, обед taxla ham borib, ko'p suv o'ynama. Kecha обед ni ham, ужин ni ham hammasini man taxladim. A bugun siz taxlang. Ey, otangga ish buyurma. Otangga ish buyurmaymi? Darvozaga qarag'an, kimdir keldi. Hozir. Man qaytib keldim. Dada, onam ekan. Ibi, onangki. Dada, Ha, bacham. Endi qornimiz och qolmaydi. Ужин ga har kuni tuyib tuyib ovqat yeyman, bacham. Dada, Ha. buvim ham kelibdi. Ha kuyov, uylar remontini zo'r qilibsiz-u. Qizimni xafa qilib bekor qilibsiz-da. Keling. Ava, keling. Kap katta odamsizlar. Urush janjalni yig'ishtiringlar. Men ketishim kerak, avtobusdan kech olib ketaman. Ha, bo'lmasa qo'yli duoga. Buva, bugun chakka qolasizmi? Ichkariga kir. Yo'lni qoldirma qilasan, issiqqa ketish kerak bugun qaytib. Ye, duoni o'qing, avang. Mayli, oq yo'l sizga, kelib turing 2 yilda bir marta, mayli. Allohu akbar. Bo'pti, qara. Mayli, omon bo'ling, sog' bo'ling. Xotin, Ha? Mayli qizim, omon bo'l, sog' bo'l. Haymi? Otang ketibdi, xayrlash. Ibi dada, qolamadi do'stga bir ikki kunga. Ha kuyov, mayli. Mayli, mayli. Sani ko'p hamsoyalar ham so'radi, tanishlar so'radi. Xolam qayerga ketganlar deb. Bugun shu qishloqqa shapa borib olib kelib. Ha? Darrov 2 yil bo'ldimi? Nima deyapsiz, kuyovjonim? Ha, boya 2 yildan keyin keling deb duo qilgandim. Shunga aytyapman-da. Hazillaringiz ham bor o'zimda, kuyov. Qizim, menga qara, shu gaplaringni uylab ko'rdim hammasini. Bir boshinglarga cho'milib, mazza qilib bir ikki kun sizlarga qolmoqchiman. Ha, kuyov, yuring qani bog'lan bir menga ko'rsatingchi. Dadasi, bog'larni aylantiring, bir tomosha qildiring dadamga. Chiroyli bo'lib ketdi. Ye, nevaracha nima qilyapti? O'g'lim, turikni noto'g'ri qilyapsan. Men ham yoshligimda karatega borganman. Qara, mana bunday qilinadi. Baqma qilmang. Qilmang mana. Voy dadam cho'kib ketibdi, lekin dadamga qarang. Voy dadam. Baqma qilma, otangga cho'kadi yo'q, mazingga cho'kadimi? Turing o'rningdan. Shalpang. Kir sachoq olib chiq, kirib. Sachoqmi? Hozir chiqarib beraman. Ha, qora sachoq topdi. Mana dadasi sachoq. Olib kel, xotin, sachoq olib kel. Ibi. Seni ko'rdim gulbog'da.